yurtdoshimiz telefon qilib 10 million pul o'tkazib berdilar. Menga birda berdi, Allohim mingni bersin. Kenayim bilan bolalarni rohatini ko'rib hojilarga borish nasib aylasin. Eshigimni ham qilib beradigan opaga ham rahmat, umrlari uzoq bo'lsin. Dadam bilan yangi yillik kutish xolimiz deb yig'layapti bolalari. Bizga yordam beringlar. Yordam beradigani yo'q, to'rtta nevaramga rahmlaring kesib. Mana umrimda yangi o'g'limiz. Dadam kesib o'g'limiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Elmurod Muqim. Bugun ancha kayfiyatim yaxshi, chunki bugun sizlarga faqat yangiliklar yetkazamiz. Bugun Andijonga borolmadim, lekin kechgacha xabarlashib turdik. Nima bo'ldi, nima qo'ydi? Faqat bugun yangiliklar sizlarga aytib o'tamiz. Xudo xolasa hammasi joyida bo'ladiganga o'xshaydi. Nasib bo'lsa yana bir bloger qamalib ketmasligini oldini olamiz deb harakat qilyapmiz. Nasib birlashdik, buyog'i ham yaxshi bo'ladi. Bu nimaga? Bu behudaga emas, chunki sizlar bizni qo'llab turibsizlar. Men juda xursand bo'ldim. Xalqimiz bir blogerni qamalib ketishini xohlamayapti, chunki ular ko'rib turibdi bu yerda hammasi nima sababdan bo'lyapti, nima uchun Azbek qamalayotganlarni ham tushunmayapti. Chunki bu videoroliklarimiz kami 6-chi yo 7-chi shu Ulug'nor TV admini haqidagi videomiz. Meni o'zimga bir nechta insonlar telefon qildi. Bunaqa qilinglar, bunaqa qilinglar, bunaqa qilinglar, bunaqa qilinglar. Daje Andijonda o'zidan ham shunaqa bir ikkita akukalarimiz telefon qilyaptiki, biz ham boramiz. Sudi qachon? Aytingizlar, boramiz. Boramiz. Shu ariza yozgan, masalan, shu ustroy material bo'lsa, shular bilan ham o'zimiz ham gaplashamiz. O'zimiz ham bu bir begunoh insonni qamalib ketishini xohlamayapti. Ya'ni bu men aytayotganim yo'q, aybi yo'q demoqchi emasman. Bu yerda 4 ta norasida zidan qoladi. Ularni boquvchisi yo'q bo'lib qoladi. Hozir Azbek aka qamalib ketsa, o'zlaringiz bilasizlar uylarini ahvollarigacha. Men xursand bo'lganim, kelinglar bugun videolarni sizlarga qo'yib beraylikda. Srojnaga hozir bilasizlar Andijonda Andijondan videolar keldi. Hozir shularni sizlarga taqdim etamiz. Undan so'ng yana video roligimizni davom ettiramiz. Gaplarimizni va rahmatlarimizni aytadigan insonlarimiz bor. Hozir esa video rolik tomosha qilasizlar. Hurmatli do'stlar, sizlar bilan Siroj Dib Media kanali. Hurmatli do'stlar, biz yana Andijon viloyati Ulug'nor tumanidamiz. Demak, o'sha hozir qamoqqa olingan ukamiz Azizbek Kenjayev uydamiz. Biz hozir sizlarga endi yaxshi xabarlarimiz ham bor. Hozir oilasi bilan oilasining yoniga tushamiz uylariga. O'sha yerda sizlarga bafurja nima yangiliklar borligini tushuntirib beraman. Qani ketdik. Demak do'stlar, ko'rib turganingizdek mana Azizbek ukamizning uyi. Mana shunday anaqalardan ham pechkalar yoqilgan ekan. Eshik yo'q. Derazalar bor, lekin eshik yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar. Xo'sh, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima yangilik bormi? Birorta yangilik? Yangilik hozircha jimjit. O'tiribmiz. O'tiribsizlar, sud kutyapsizlar. Sudga xabarni kutyapmiz, tezroq chiqsin, bolalarim otasi. Yangi yilni birga kutaylik deb o'tiribmiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Xudodan so'rab. Oyog'ingga kiyib kel o'g'lim. Ha, kelin, men bu ko'pchilik bizga ana qilishdi-da, sizga hozir yangiliklar bor edi. Sizga telefon ham qilib yetuvdim bittasini. Eshik razmerini o'lchating dedim, bir opamiz, xolamiz telefon qiluvdilar-da, o'lchatdingizmi razmerlarni? Ha, ustam chaqirib o'lchatdim. Yangilikni boriga shukr, rahmat. Shunday yaxshi inson bor ekan. Mana kelib, o'lchab, razmerini olib ketdilar. Qachon qilib beramiz, deyapti. Xudo xolasa juma, payshanba, juma kunlarga shu qilib beramiz deyishdi. Uni pullarini ham berib yuborganda, o'shani olib qo'yasiz, u sirasi kelsa, uni hozir naqd qilib nima qildik? Mashina olib qo'ying. Uni pulni berib yuborasiz, keyin bu eshikka, o'sha eshikka qo'yiladi.
o'shani xudo xolisi berib yuborsangiz, xudo xolisi eshikli bo'ladi. Bir opamiz bizga holat telefon qildilar, 75 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan. O'sha men uni ko'rib, eshiklari yo'q, derazalar bor ekan, lekin men derazalar bor ekan, eshik yo'q ekan, shu eshikni qo'yib berish kerak, surishni eshigini olib bering deb nima qildilar-da. O'sha 1 million dan sal oshar ekan, gaplashganingizda o'shani kesa, xudo xolisi yana kelganmiz, eshiklar qo'yilganini ham ko'rsatamiz. Keyin yana bir yangilik, bir akamiz telefon qilib, o'zbekistonlik o'sha bir yurtdoshimiz telefon qilib 10 million pul o'tkazib berdilar. Rahmat, umrlari uzoq bo'lsin. Bolalarini rohatlik ko'rsin. Hech kim boshiga bunaqa kun tushmasin. Ko'p yashasin. Menga yaxshilik qilgan insonlarni, menga birda berdi, Allohim mingni bersin. Ha, men ham aytib qolgan bo'lardim, ismlarini aytmadilar, o'sha 10 million pul o'tkazib berdilar. O'sha nima qilib bering, o'sha plastikni tushirib berdilar-da, hozir pulni naqd qilib beraymi yo birorta narsa ishlatamizmi, o'shanga nima deysiz? Menda mana 20 ta uy, 20 ta ehson uyiga materiallar olingan. O'sha do'konchilarda nimasi materiallarini ishlatsak. O'shanga ishlatamiz, bo'lmasa qanday bolalarim otasiga yengillik bo'lar edi. Hozir bo'lmasa ular bilan yana bir gaplashib ko'ramiz. Ana qilsa shu plastikiga tashlab beramizmi yoki naqdmi, uni nimasi yo'q, hozir pulimiz plastikda turibdi. O'sha rahmat. Akamizga rahmat. Shu kimligimni aytmayin dedilar, faqat meni duo qilib qo'ysin dedilar. Umrlar uzoq bo'lsin. Duo qilib berasiz, o'sha akamiz shuncha yordam bo'ldi, mana rosa muhtoj bo'lib turgan paytda. O'sha akamiz bir duo qilib qo'ysangiz. Iloho amin. Yurtlarimiz tinch bo'lsin. Yer yuzida bor insonlar bir-birimizga shirin so'zli, mehr-oqibatli bo'lib yashaylik. Umrlari uzoq bo'lsin shu inson. 10 million bergan, pul bergan akamizda bolalarni rohatini ko'rsin. Kelajakda Xudoim kenayim bilan bolalarni rohatini ko'rib hojilarga borish nasib aylasin. Eshigimni ham qilib beradigan opaga ham rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin. Yaxshi insonlar borligidan faxrlanaman. Allohim shu insonlar menga birda berdi, Allohim mingni bersin ularga. Umrlari uzoq bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Bir bergan bo'lsa 100 bo'lib o'ziga qaytib kelsin. Qaytsin. Biz ham kelajakda qachonlardir kelajakda bizga ham nasib qilsa shunaqa qiynalgan oilalar bizdan yaxshi bo'lib ehson berish bizga ham nasib qilsin. Sizga ham rahmat, mana shunchalik bizga yordam beryapsiz, kelib ishimizga rahmat. Umrlaring uzoq bo'lsin, ko'p yashanglar. Rahmat. Mana ko'rib turibsizlar, bugun hozir dushanba, bugun chislo nechi kunga ham adashib ketdim. Seshanba. Bugun seshanba, ha? Ha, bugun seshanba. Seshanba. Hozir bugun nechinchi chislo? 14. 14-chi dekabr ekan. 14-chi dekabr sud bo'zi bugun bo'lishi kerak edi. Keyin yana bir xabar sizlarga aytib o'tdik. Advokat olib keldik. Advokat akamiz kelganlar. Hozir sudga kirib chiqdilar. Sud binosiga kirib, o'sha sudya bilan suhbatlashib, materiallarni bilan tanishyaptilar, xudo xolasa. Ertaga ertalab chorshanba kuni soat 10 ga sud bo'ladi deyishdi, 15 dekabrga. O'shaning uchun qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Biz hozir mana 10 millionga bir akamiz berdi, hozir u bo'yicha nima qilamiz? Bizga o'zi 38 milloncha shunaqa usher deb aytishyapti. Mana eshigiga yordam berishdi, mana sekin-sekin yordam bo'lyapti, mana advokatga xarajatlar mana qilyapmiz. Xullas kelon, sizlarga rahmat, bizni qo'llab-quvvatlaganlarga. Bo'lmasa bizga ruxsat edi. Biz boramiz, hozir tayyorlanamizda nimaga? Shu harakat qilamiz. Boshqa ishlar bor, hozir hamma narsani ayta olmaymiz oldindan. Oldindan hozir ayta olmaymiz, hozir advokat shug'ullanadi, o'zini ishini biladi. Bolalar maktabga ketdi, bir ikkitasi ketdi. O'g'illari ham ketdi. Yaxshimisan? Ha, maladis. Xullas kelam, shunaqa gaplar do'stlar. Biz ketamiz, hozir endi tayyorlanamiz. Boshqa ishlarimiz ham bor bu yerda qiladigan. O'tamizda. Bo'pti, bo'lmasa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ha. Demak, hurmatli do'stlar, mana ko'rdinglar. Yaxshi, mana
ishlar bo'lyapti, odamlar yordam beryapti. Hamma yordam berayotgan insonlarga rahmat. Hammaga o'sha katta mana pul mablag'lari ham berilyapti. Kichkina beryapti. Hammaga rahmat. Agarda sizlar bo'lmaganingizda bu ishlarni qila olmasdik. Chunki baribir bilasizlar, pul bo'lmasa juda qiyin ekan. Masalan, o'zimiz ham harakat qilishimiz mumkin hozir, lekin bunaqa yordam bera olmasdik. Sizlarga rahmat, bizga yordam berayotgan. Hattoki mana eshiklarigacha e'tibor berishyapti. Keyin mana boya aytganimizdek, akamiz 10 millionlab hadya qildilar. O'shalarga rahmat. Biz hali ishimizni lekin tugatganimiz yo'q, do'stlar. Biz hali ham nima desak bo'ladi, hozirroq bo'lsa ham muhtoj, yordamingizga muhtojimiz. Çünkü yana qo'llab turasizlar. Mayli Aziz Bey uchun bo'lmasa ham, mana shu farzandlari uchun, shu 4 ta go'dak uchun ham yordam beramiz. Mana ko'rdinglar kecha dadam bilan yangi yillik kutish qolaymiz deb yig'layapti bolalari. Hozir maktabga mana ketishdi. Undan oldin ham mana akalarimiz ham yordam qilib ketgandi. Ularga ham rahmat. Hozir mana produktda nimalardan uncha muammo yo'q. Hozircha hammasi yaxshi, lekin shu bolani olib chiqsak, xudo xolasa, qamoqxonadan olib chiqib olsak, uyog'i o'zi harakat qiladi. O'z oldingi xatolaridan ham xulosa chiqaradi, menimcha, chunki u yerda bir kunini o'tirish ham oson narsa emas qamoqxonada. Shuning uchun chiqqandan keyin o'zimiz ham suhbatlashamiz. Qanaqadir xatoliklar bo'lgan bo'lsa, biz ham qo'limizdan kelgancha o'sha nasihat beramiz. Eng avvalambor olib chiqib olsak, o'sha bolalar otasi bilan ko'rishsa, yangi yilni birgalikda kutib olsa, xudo xolasi shu kunlarni ham agarda Azbek ham aytaman, uydagi nimalardan video qilib jo'nating yangi yilda o'sha qizlaringiz bilan, o'g'illaringiz bilan nimalarni videolarni jo'nating deyman, agarda maqsad joylashtiramiz videoga. Uncha mana sizlar yordam berib tursanglar bo'ldi. Eng katta kuch sizlarning kuchingizda bo'ladi hozir. Masalan, men o'zim bu narsalarni qila olmayman. Ming harakat qilganim bilan ham, lekin o'shaning uchun sizlar yordam berib tursanglar, qo'llab tursanglar, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Shunaqa gaplar do'stlar, podeshga beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni oldingi yordam berganlarga yana bir marta rahmat. Sog' bo'linglar. Mana ko'rib turganlaringizdek, O'zbekistonda dindoshlarimiz befarqmas, bitta insonni qamalib ketishiga befarq qarab turishmayapti. Ya'ni bir bloger yana qamalib ketishini. Mana shu 10 million so'm xayriya qilgan akamizga Alloh aziz akamizga birni bergan bo'lsa, u kishiga 100 ni bersin. Xudo xolasa hajlar, umra, hajlarga borib, ota-onalarini baxtiga sog' omon bo'lib yurishini tilab qolamiz. Ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Shu mana bu Toshkentdagi opamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Qarang, kichik detallarga ham e'tibor bergan video davomida Sirojdin eshigi yo'q ekan. Sirojni eshik qo'yish kerak. Ko'ryapsizlar qanchalik. Bizga mana advokat oldik. Allohga shukr, mana shu advokat olishni biz anchadan beri kutayotgandik. Bilasizlar, bugun sud bo'lish kerak edi. Azbek Kenzayevdi. Sud ertaga qoldirildi. Ertaga xudo xolasi suddan ham video roliklar qilamiz. Videoning so'ngida boyagi Sirojdan aka aytgandek, azizlar, mana shunaqa yordam qilib turasizlar. Xudo xolasi hamma qarzlarimni to'lab, yangi yilda mana shu 4 ta qora ko'zni yonida Azbek aka birgalikda yangi yil nishonlash nasib qilgan bo'lsin. O'sha vaqtda ham video qilib sizlarga tashlaylik. Mana Azbek aka sog'omon oilasini bag'rida yangi yilda nishonlab o'tiribdi deb. Barchaga rahmat. Yana iltimos qilib qolamiz. Dindoshlar, qo'llab turingizlar. Mana shu Humo Superbank kartaga imkoni borlar, imkon qadar yordam. Imkon bo'lmasa ham, hech qanaqa xijolat bo'lmaysizlar. Bittadan like bo'lsasizlarda tarqatib qo'yasizlar gruppalarga. Nasib xudo xolasa sog' omon mana shu bir oilani boshlig'ini eson-omon chiqarib olishga yordamlaringiz kerak. Yordam qilib turasizlar. Yordam qilayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Kanalda yangilar, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa men ham niyat qilganman. Kanalimda 100 mingchi obunachi 100 ming bo'lganda nasib masjidga ihson tarqataman. Masjidga qiynalgan oilalarga osh tarqataman.
jonliq so'yib deb niyat qilganman. Xudo xolasa o'shanda ham obunachilarimiz bilan birga mana shu ehsonlarni tarqatish nasib qilgan bo'lsin. Qo'llab turasizlar bizlarni ham. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar.